Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana biz Sofiyonda kechimizni yakunlagan edik. O'shani sizlarga video qilib tashlashga harakat qilamiz. Mana ko'rib turganingizdek juda ham chiroyli narsa qilib tayyorlab berdik. Aylana karnizlarni, tillarang lentalari, tagini dekor plastigini taqlab berdik. Juda ham chiroyli narsa chiqdi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa bemalol murojaat qiling. Chiroyli qilib, sifatli qilib tayyorlab beramiz. Kanalimizga obuna bo'ling. Qilayotgan ishlarimiz sizga yoqsa, like tugmasini bosib qo'llab-quvvatlang. E'tiboringiz uchun rahmat.